안녕하세요 여러분, 아살라무알레이쿰 아질라. 아발람바르 바르찬 타브르클레만. 예나 비자 키잉게 다라지게 코타릴리. 다라지아무즈 비르 파고노 요코르게 코타릴다. 예나 비자 초급니 2인치 다라지아시게 예티브 켈릭. 키톱 보이차 알바타. 바 오즈즈 코르브 투르가니즈데 비자 보시기즈 민자알리안 한국어와 한국문과, 야니 çetelikler uchun, Koreya fuqarosi bo'lmagan shaxslar uchun koreys tili va Koreya madaniyati degan kitobimizni bir pog'ona murakkablashgan, darajasi ko'tarilgan versiyasida o'qib keldik. Va mana ko'rishingiz mumkin, to'g'ri, ya'ni to'g'ribning ikkinchi darajasi. Bizga kerak bo'lgan, endi bu tilda berilgan Irotugilda berilgan morimallar, ya'ni kitobning tuzilishlari, shakllari, qanaqa nimalardan iborat qismlarda o'shalar berilgan. Bizga kerakli qism mana bu yerda ichi hisoblanadi, Yevropa. Cheyva, ya'ni birinchi mavzumiz. Birinchi mavzumiz Yevropa. Otton yo'qarib chuvaxayo, qanday kinoni yoqtirasiz? Xuddi mana shu mavzu asosida darsliklar ko'rib chiqamiz ekan bugun. Chao Yevropa. Chichak apshida. Parasimlardan bilishingiz mumkin, bu darslikda albatta biz kino janrlari, kino teatrlar, umuman o'sha janrlar haqida darslik ko'ramiz ekan. Juda qiziq bo'ladi, yorug'i. Va har doim bizga beriladi, bu juda tanish qism hisoblanadi, popul hisoblanadi. Tam kromon popul yoki bo'lsa yo'q, ya'ni yuqorida berilgan rasmni ko'rib, suhbatlashib ko'ring deyilgan. Qanday jarayonda suhbatlashishni biz bilamiz. Mana bu yerda ikkita savol berilgan. Mana shu savolga javob tarzida agarda suhbat jarayonini olib boradigan bo'lsa, chiroyli bir suhbat hosil bo'ladi. Ya'ni otdan yo'qarib chuvaqayo. Qanday kinoni yoqtirasiz? Xuddi mavzumizdagi savol. Otdan ko'ngyonim chajupayo. Qanday spektakl o'sha sahnalarni tez-tez ko'rasiz? Mana bizga har doim beriladi xvalyong oxvi foydalaniladigan iboralar. Ko'rib chiqamiz. Kongpo yongwa, qo'rqinchli kino. Manhwa yongwa, animatsiya. Muyong, anaqa raqs. Mujiko, muzika. Aksion yongwa, harakatlar sahnasi, jangari sahna deymiz o'shanaqa. Yongguk spektakl, chonshexve, taqdimot, ko'rgazma, komediya yongwa, komediya janr, komediya kinolar. Konsert, konsert, klassik, klassik. Va keyingi bo'lim o'qvi texva parimlarga o'tamiz. O'qvidan boshlaymiz ekan, demak, har doimgidek. Almatin go'sa kolla pariga yon qolasi yo'q. Ya'ni to'g'ri javobni topib, bir-biriga to'g'risini belgilab, yon qo'l qilishimiz kerak, ya'ni bog'lashimiz kerak. Xuddi mana shunaqa jarayonlarda, albatta bularni shunchaki ko'rsatdim, ya'ni to'g'ri javob deb o'ylamang. Shundaqa tarzda belgilab olishimiz kerak. Va keyingi topshiriq tamgo va gumamgenning go'sha ko'lasi, ya'ni navbatdagi aloqasi bo'lgan to'g'ri javobni belgilashimiz kerak. Ya'ni so'zlarimiz bor, mana shu so'zlarga qaysi javob to'g'ri bo'lsa, o'shani belgilab chiqamiz, belgilashimiz kerak. Va keyingisi texva, ya'ni yevropa bizga texvani metodga asoslangan tarzda qanday bajaramiz? Bu boya mazo yevropa, ya'ni bitta o'q bilan uchta quyon uramiz. Eng avvalambor audio variantni eshitamiz. Xuddi titki tarzida buni o'qish yo'q. Titkini eshitamiz, albatta tushunamiz mana shunaqa va savollarga javob beramiz. Mariyajining otdan yo'qvari shiroqoy. Mariyaji qanday kinoni yomon ko'radi ekan? Mariyajining otdan yo'qvari chuvaqoy. Mariyaji qanday kinoni yoqtiradi ekan? Mana shu savollarga javoblarni audio variantdan titkidan eshitib bajaramiz va buni bajarib bo'lgandan keyin buni o'zi bilan alohida o'zi bilan ham ishlaymiz ekan yo'robo. Ya'ni buni o'qiymiz va buni eshitamiz ko'proq va ikkalasini bir-biriga solishtirib ko'ramiz. Biz hammasini to'g'ri o'qigan bo'lsak, demak, biz titki tarzida texvani ilkisini bilan birgalikda, ya'ni 3 to'qiyonni bitta o'q bilan uramiz. Agarda qandaydir xatoliklar bo'ladigan bo'lsa, audio variantdagiga o'xshagan tarzda o'qishga, talaffuz qilishga, ilki qilishga harakat qilamiz va o'z ustimizda ishlaymiz mana shu tarzda. Biz esa keyingi yo'nib o'tamiz. Ya'ni bu yo'nsubimiz yo'g'on parim. Parim. Parimni qanaqa bajaramiz? Mazo. Ya'ni bitta o'q bilan ikkita quyon uramiz ekan.
Ya'ni audio variantni eshitib olamiz. Yaxshilab eshitamiz. Qanaqa o'qiyapti? Eshitish jarayonida bularni hammasini kuzatib ketamiz yuropon. Yuqoridagilarni kuzatib boramiz. Va hammasini eshitib kuzatib bo'lgandan keyin albatta o'zimiz ham o'qiymiz bularni. O'zimiz ham o'qib, telefonimizda hammada diktofon bor, diktofonga yozib olamiz. Va diktofon bilan audio variant ikkalasini original variantini solishtiramiz. Hammasini to'g'ri o'qigan bo'lsa, demak biz a'lo darajada bajardik. Qaysidir so'zlarni xato o'qigan bo'lsa, ularni demak qaytadan mashq qilishimiz kerak bo'ladi. Mana shunday parimni ustashlaymiz. Bu parimni to'g'ri o'qib chiqadigan bo'lsa, yuropon. Pimxva degani bu tovushsiz, ohang bermaydigan so'zlar. Ya'ni gapda so'zlarda qaysi so'zlarda ishlatayotganda qaysidir harflar tovush bermaydigan tarzda o'qiladi, talaffuz qilinadigan. O'shanga misollar ko'rib chiqamiz. Pamman tarjimasi bilan ketamiz, faqat ovqat, faqat taom degani. Bu so'zlarni hammasini bilamiz, faqat bu yerda tushlangan shakllari mavjud. Innan, ya'ni kiygan, kiyilgan. Annal, oldingi kun. Ammon, oldingi eshik. Tinnan, eshitgan, eshitilgan. Onman, ya'ni faqat kiyim. Konnamu, gul daraxti. Nanmal, so'z, ibora, so'z. Mongnin, yegan, yeyilgan. Changnyon, o'tgan yili. Hangungmal, koreys gapi, koreys so'zi, koreys tili desa ham bo'ladi. Pangmugwan, muzey. Demak, buni ko'rib chiqdik. Albatta, savollarimiz bo'lsa, dars jarayonida avvalambor savol bo'lmaydi, chunki hammasi tushunarli bo'lyapti deb o'ylayman. Shunda ham qanaqadir savollar tug'iladigan bo'lsa, dars jarayonida bularni hammasini ko'rib chiqsak bo'ladi. Va biz davom etamiz, mumbobga o'tamiz. Mumbob yo'q bo'ldi. Mumbobni birinchisi qiziq mumbob ekan. Ya'ni tongsa plus nin. Va bu yerda nimaga memuza yozib qo'yilgan? Ya'ni bu ninni biz oldingi kitobda o'tganmiz, ya'ni oldingi darajada qaysidir ma'noda miyongsaga qo'shilgan holatini o'tganmiz. Endi bu yerda biz tongsaga qo'shilgan holatini ko'rib chiqamiz ekan. Ya'ni biz gapda fe'lni odatda fe'lni gapni oxirida ishlatamiz. Bu grammatikani qo'shadigan bo'lsa, fe'lni biz gapni o'rtasida ham ishlata olamiz ekan. Shunaqa bizga qulaylik beradi. Va bu o'zbek tiliga gan, yotgan degan ma'nolarni beradi. Ya'ni o'qigan, kulgan yoki gaplashayotgan, o'qiyotgan, kulayotgan degan ma'nolarni beradi. Va bu grammatikani qo'shib qaysidir so'zni gap o'rtasida ishlatadigan bo'lsak, albatta bundan keyin ot so'z turkumiga mansub so'z kelishi shart ekan. Mana shu esdan chiqmasin. Karyon ko'rib chiqamiz. Chigim xonshiago yagyanin sarami jishika shiyo. Ya'ni hozir xonshi bilan suhbatlashayotgan odam jishika shiyo ekan. Hozir xonshi bilan suhbatlashgan odam xonshi jishika shiyo ekan. Ya'ni bu yerda mana bizani fe'l va mana grammatik qo'shimcha, ya'ni hozir mana fe'l, mana grammatika, mana o'sha bunun so'zdan keyin keladigan ot. Endi qoida yozamiz qichqacha. Koreys tili grammatikasidagi nin qo'shimchasi fe'l so'z turkumiga qo'shib ishlatilganda quyidagicha ma'no beradi. Biz odatda fe'lni gap oxirida ishlatamiz. Nin grammatik qo'shimchasi qo'shilgan fe'lni esa gapni o'rtasida ham ishlata olamiz. Va albatta bu grammatika foydalanilgan fe'ldan keyin ot so'z turkumiga mansub so'zlar kelishi shart. Bu grammatik qo'shimcha o'zbek tiliga tarjima qilinganda gan, yotgan degan ma'nolarni beradi. Va albatta yozib qo'yasiz, karyon yozib qo'yasiz. Xuddi mana shunaqa iloji boricha o'zingiz biron-bir yangi karyon tuzib o'shani yozganingiz ma'qul. Va har doim aytaman, qoidalarni men qanaqa aytib bersam, yozishni aytib beraman-ku, o'shani xuddi o'shanaqa so'zma-so'z ko'chirib olmang. Iloji boricha maslahat beraman, o'zingiz tushungan narsani qoida daftaringizga kiriting. O'sha sizga natija beradi, katta natija beradi. Shunday takrorlayotgan vaqtda ham sizga katta yordam beradi bu. Va bizan mavzularga o'tamiz. Munjangil vansongasi, ya'ni munjanglarni to'ldirishimiz kerak. Karyonni ko'ramiz va sizga tushuntirib beraman. Chegim innin chegi, ya'ni chegim innin chegin hangugu chegi yo. Ya'ni hozir o'qigan, o'qiyotgan kitobim koreys tili kitobi ekan.
tushuntirdim ya'ni fe'lni tuslab gapni o'rtasida ishlatishimiz kerak. Bu munjonglarda bizaga mana fe'llar berib qo'yilgan, mana shu fe'llarni tuslagan shaklda munjonglarni to'ldirib chiqishimiz kerak yo'q. Bunaqa mashqlar oldin juda ko'p bajarganmiz, albatta qiyinchilik tug'dirmaydi deb o'ylayman bizaga tanish bilan. Va keyingi munjonga vasonasi yo'q, bu sal boshqacharoq munjonga to'ldirish. Ya'ni bizaga shunchaki so'z gap beradi ikkita, o'shani biz bitta gapga solishimiz kerak. Ya'ni karyovni ko'ramiz va hammasini tushunib olasiz. Kimchining panjaniyo, ya'ni kimchi salat. Kimchining hamguk saramdiri kovi bel mog'yo. Ya'ni bu salatni koreys odamlari deyarli har kuni yeydi ekan. Endi buni fe'li qani? Fe'li mana mokta fe'li. Endi keyingi munjangni o'qib ko'ramiz. Kimchining hanguk saramdiri kovi bel mog'nin panjaniyo. Ya'ni kimchi koreys odamlari deyarli har kuni yeydigan salat ekan. Ya'ni mana fe'limiz endi yeydigan. Ko'rdingizmi yorug'on? Ya'ni biz buni gapni o'rtasida ishlata oldik. Va davom etamiz. Buni hammasi tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Javoblari birinchi gaplardan chiqadi. Biz esa siz bilan ikkinchi mumbobga o'tamiz yorug'on. Keyingi mumbobimiz bu ham xuddi shunga yaqinroq, ya'ni o'xshash faqat boshqacha holati. Yong yongsa plus in nin. Ya'ni bu sifatga qo'shiladigan shakli ekan. Va bu ham xuddi o'sha vazifani bajaradi. Sifatlarni gapda ishlatiladigan holatini tushlab beradi bizaga. Va bundan keyin ham albatta har doim nima deymiz? Ot so'z turkumiga mansub so'zlar ishlatiladi ekan. Karyon ko'rib chiqamiz. Karyon. Chonon kim kabangil sagoshipoy. Ya'ni men katta sumka sotib olishni xohlayman. Ya'ni mana bizani qahramon. Katta qida so'ziga ni qo'shdik va buni ishlatilish holati bor ekan albatta. Patchin bor yo'qligiga qarab in yoki nin o'zi ishlatiladi ekan. Ya'ni patchin bo'lsa in, patchin yo'q bo'lsa nin o'zi ishlatiladi ekan. Va qisqacha qoida yorug'on. Bunga qandaydir qoida yozdirish o'zi unchalik to'g'ri kelmaydi. Harakat qilamiz. Koreys tili grammatikasidagi xuddi mana shuni ko'chirib olasiz. In in qo'shimchasi fe'l so'z turkumiga qo'shib foydalanilganda quyidagicha ma'no ifodalaydi. Bu grammatik qo'shimchadan foydalanilgan vaqti qo'shilgan sifat gapni o'rtasida keladi va bu so'zdan keyin albatta ot so'z turkumiga mansub so'z keladi. Qanday, qanaqa so'roqlarga javob bo'lgan so'zlarni yasash uchun ishlatiladi. Bu grammatikadan foydalanish vaqti qo'shilayotgan so'z fe'l so'z turkumiga mansub ekanligini aniqlagach, qo'shilayotgan so'zda patchim bor bo'lsa in, patchim yo'q bo'lsa ni qo'shib foydalaniladi deysizda va bitta qisqacha karyon yozib qo'yasiz. Iloji boricha yuqorida aytganimdek, karyonni o'zingiz tuzishga harakat qiling. Biz esa davom etamiz yozuvlarga. Yozuv yorug'on. Munjangil vansong'asi yo'q. Munjangni to'ldiring deyilgan. Ya'ni bu yerda ham xuddi o'sha holat, berilgan so'zlarni tuslab yozishimiz kerak. Demak ko'ramiz. Chizuka yeppan von pishirib ibossa yo'q. Ya'ni Chizuka chiroyli von pishi kiygan ekan, kiyibdi. Buni tuslagan holati berdi. Von pishi nimaligini bilamiz. Juda oldin o'tgandik, ya'ni ayollar kiyim hisoblanardi. Buni ko'ramiz va berilgan bu yerda hammasi qavsajida berilgan. Qo'shlarni ushlab yozib chiqishimiz kerak yo'q. Keyingi munjang ham xuddi o'shanaqa, ya'ni munjang vansong'asi yo'q, o'sha qavs ichida berilganlarni ushlab mana shu joylarga qo'yib chiqishimiz kerak. Ya'ni chonyogo mashinadan pul ko'girul mogosi yo'q. Kechlikda mazali bo'lgan mazali pulkogi yegan edim. Xuddi mana shunaqa. Mashita so'zini tushlab yozildi. Yorobon. Cha yorobon. Onun sobi, onun sobi. Yo'q qaji hagitsin deda. Tam sobi qaji yo'lshimi ko'mbasa yo. Ani hukesi yo yorobon.